assalomu alaykum hurmatli ustozlar abituriyentlar o'quvchilar bizda bir ajoyib yangiligimiz bor onlayn masala kursimizga start berdik ushbu masala kursimiz o'z ichiga uch mingdan ortiq masalalarni va ularning yuzdan ortiq video yechimlarini oladi undan tashqari har bir mavzuga oid bo'lgan qo'llanmalar va besh yuztaga yaqin bo'lgan shu mavzuga oid bo'lgan nazariy testlarni o'z ichiga olgan juda katta bo'lgan masala kursimizga start berdik kus rejasi quyidagi tartibda bo'ladi masalan birinchi darsimizda uladriks o'simligining jinsiy va jinssiz ko'payishini o'rganib chiqamiz ikki yuzta masala o'z ichiga oladi bitta dars ajratilgan to'rtta videodarslik bilan tushuntirib beriladi yoki bo'lmasa metabolizm mavzusi energetik almashinuv nuklein kislotalar oqsil biosintezi metoz va miyoz organizmlarning ko'payishi qo'shaurug'lanish embrional rivojlanish undan tashqari genetikadan mendelning qonunlari noalegenlarning ta'siri jins genetikasi birikkan holatda mitozga oid masalalar va genetikani takrorlash hardi qonuni restriktazalar va ekologik pirami mana shu ushbu kursimiz o'z ichiga uch mingdan ortiq masalani o'z ichiga oladi menimcha shu paytgacha bunaqangi onlayn formatdagi kurs hech qayerda bo'lmagan kursimiz onlayn formatda bo'lib o'tadi davomiyligi uch oyni tashkil qiladi bir haftada uch marta darslar bo'lib o'tadi umumiy uch oy davomida o'ttiz oltita -da dars bo'ladi kursimiz inshaalloh yigirma sakkizinchi fevraldan boshlanadi dars haftaning juft kunlari seshanba va payshanba shanba kunlari bo'lib o'tadi kursimiz uchun to'lov bir oylik to'lov ya'ni uch oylik to'lovni siz bo'lib bo'lib to'lasangiz ya'ni shunda bir oy uchun bir yuz o'n besh ming so'm to'lashingiz kerak bo'ladi har oy shunda bir yuz o'n besh mingdan uch oy to'lov qilasiz agar uch oylik to'lovni birdan amalga oshirmoqchi bo'lsangiz chegirma shunda uch yuz qirq besh ming so'm emas balki ikki yuz qirq besh ming so'm to'laysiz va yuz ming so'mni tejab qolgan bo'lasiz shunda kursga yozilish uchun qurbonali erkak ya'ni menga murojaat qilamiz va maxsus karta raqamini olamiz kartaga to'lov qilamiz keyin o'sha to'lov to'g'risidagi ma'lumotni rasmni menga yuborasiz va kursga a'zo bo'lasiz e'tiboringiz uchun rahmat albatta kursimizda sizni kutib qolamiz